Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Eslab qoling, yangi kelganlar uchun registratsiya 2 soatda tayyor bo'ladi. Shuningdek, muddati o'tgan registratsiyalar bo'yicha huquqiy yordam ko'rsatiladi. Deport tekshirish va registratsiyani uzaytirish, ya'ni prodleniya xizmati ham mavjud. Batafsil ma'lumot olish uchun ushbu raqamga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar Moskva shahri bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Yangilik emas, Wagner asoschisi Yevgeniy Prigojin 24 iyun kuni butun dunyo axborot agentliklariga yaxshigina ish va mavzu topib berdi. Endi o'sha xabarlarni navbatma-navbat sizga taqdim etamiz, diqqatliroq bo'ling. Interfax agentligini bildirishiga ko'ra, Voronejni Rogachovka qishlog'ida Rossiya armiyasi bilan Wagner o'rtasidagi ilk to'qnashuv sodir bo'ldi. Jang tafsilotlari haqida aniq, to'g'rirog'i tasdiqlangan axborot hali yo'q. Vladimir Putin Prigojinning bu harakatini ochiqchasiga davlatga xiyonat va sotqinlik deb atadi. Shuningdek, Putinning 5 daqiqalik nutqida aytishiga ko'ra, Wagnerni Rossiya uchun kurashib turib, Rostovga bostirib kirib, uni egallashi 1917-yilgi Rossiyadagi qonli harakatni takroriy, to'g'rirog'i 21-chi asrdagi ko'rinishidan o'zga narsa emas. Shu bois Stan kimda kim, Wagner tarkibida qo'lida qurol bilan Rostovga bostirib kirib, Moskva tomon yo'lga otlanishni oldiga maqsad qilgan bo'lsa, kech bo'lmasdan ortga qaytib, qurollarni topshirsin va yolg'on targ'ibotga ishonmasin. Aks holda kech bo'ladi. Sababi Rossiya bu safar o'ziga xoinlik qilganlarni birortasini ham kechirmaydi. Bu Putinni uzoq nutqidan qisqa va kerakli parcha edi. Putinni mazkur bayonotidan so'ng Wagner asoschisi Putinga javob yo'lladi. Unga ko'ra Wagner tarkibida qurolni topshirib taslim bo'lsak, bizni kechirisharkan degan fikrdagi askarni o'zi yo'q va bo'lmaydi ham. Wagner Rostovga taslim bo'lish uchun emas, Rossiya hukumati ichidagi korrupsiyani tugatish uchun keldi. Uning ichida sotqinlar yo'q. Wagner oxirgi tomchi qoniga qadar jang qilishga qodir bo'lgan askarlardan tashkil topgan va u hech qachon haqiqat yuzaga chiqmaguncha taslim bo'lmaydi. Bu Prigojinni gaplari edi. Eslatib o'tamiz, Wagnerni xoinligi rublni qulashi va dollarni ko'tarilishiga ham bosh omil bo'ldi. Boisi Rossiya Markaziy bankining so'nggi xabariga ko'ra, Wagner Rostovga bostirib kirib, uni qamal qilgandan so'ng Rosbankda dollar kursi 90 rubldan ham oshib ketgan. Endi ko'pchilik kutgan Prigojin bilan yaqin do'st bo'lgan va uni bir paytlar medal bilan taqdirlagan Ramzan Kadirovni Wagner bosqiniga munosabatiga to'xtalamiz. Ramzan Kadirovning o'zini Telegram kanalida qayd qilishiga ko'ra, Prigojinning bu harakati Rossiyaga ortdan xanjar sanchish deyiladi va butun Checheniston armiyasi Putinning har bir aytgan gapini boshdan oyoq qo'llab-quvvatlaydi. Kadirovning urg'u berishiga ko'ra, hozir Checheniston maxsus qo'shinlari qurolli qo'zg'olonni bostirish uchun amaliyotlarni boshladi. Agar yuqoridan, ya'ni Kremldan shunday buyruq bo'lsa, chechenlar ishga kirishadi. Ammo qurolli qo'zg'olon bostirish faqat va faqat daryo qon to'kish bilan amalga oshiriladi. Shuning uchun bu qonli to'qnashuvni oldini olib kelishuvga erishgan yaxshiroq. Agar imkoni bo'lmasa, unda Checheniston armiyasini qo'li hamisha qurolda. Bu Ramzan Kadirovni o'zini Telegram kanalida yozgan Wagnerni Rostovga bosqiniga munosabati edi. Endi Ukraina hukumatini, xususan mazkur o'lka prezidenti Vladimir Zelenskiyni Prigojinni yurishiga izohiga to'xtalamiz. Zelenskiyni RBK'ni Ukraina bo'limiga bildirishiga ko'ra, Rossiya endi mag'lub bo'ladi va u zaiflashmoqda. Bu qirg'in qolaversa urushni boshlanishiga birgina kishi aybdor. O'sha aybdor kishi hokimiyatdan ag'darilsagina Rossiya va Ukraina totuvlikka erishishi mumkin. Ukraina razvedkasini narigi dunyo bo'sag'asidan qaytib kelgan rahbari Kirill Budanovga ko'ra esa Prigojinni Rossiya armiyasi to'g'risidagi hamma gaplari to'g'ri. Negaki Rossiya armiyasi tepasidagilar hamisha yolg'on axborot tarqatadi va Ukraina Budanovni qat'iy ishonch bilan aytishiga ko'ra, hozir agar kerak bo'lsa, Wagnerni so'zsiz qo'llab-quvvatlaydi. Ayni paytda esa Wagnerga tegishli kolonnalar Lipetsk viloyatini Moskva bilan bog'lab turgan M4 trassasi bo'ylab yo'lga chiqdi. Rostov shahrida esa Wagner RIA agentligiga ko'ra shahar ko'chalari bo'ylab tanklarga qarshi TM62 minalarini o'rnatishni
boshladi. Bu mutaxassislarning fikriga ko'ra, Wagner'ning Rostov shahri ichida yuz berishi mumkin bo'lgan yirik qonli to'qnashuvga tayyorgarlik ko'rayotganidan darakdik beradi. Eslatib o'tamiz, Wagner'ni qamalga olgan Rostov-na-Donu shahrida 1,115 million aholi istiqomat qilishi qayd etilgan. Bu esa Rossiya armiyasini shaharga hujum qiladigan qo'llarini bog'lab qo'yadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.